Assalomu alaykum, China Motors Buxoro obunachilari. YouTube kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga Jack X200 ni tentovka modelini to'liqroq ma'lumotini beramiz. Olish tartibi va mashina ma'lumotlari haqida qisqacha ma'lumot beramiz. Demak, Jack X200 tentovkamiz 2 atmosferli motor bo'ladi. Benzin tanlamaydi, metan, propan qo'ysa bo'ladi. Kapot ostida 147 ot kuchi. Bortimiz uzunligi 320, eniga 176. Bort balandligi 178. Tentimizni bemalol mana yig'ishtirib qo'ysa bo'ladi. Yengilgina konstruktor. Bemalol. Eng asosiysi biz dokumentingizga bortovoy tentovka deb beramiz. Xohlang tent bilan yuring, xohlang tentsiz yuring. Narxiga keladigan bo'lsak 255 million 360 ming so'm. Hozirda aynan shu modelimizda chegirma ketmoqda. 100% to'lov qilsangiz, ya'ni 100% naqd yoki kreditga olsangiz yoki prichyeniyaga olsangiz, aynan shu modelimizni 17 million chegirmaga olishingiz mumkin. Demak, mashinamizga gaz qo'ysa bo'ladi. Orqamizda qo'sh balon bo'ladi, ikkita qo'sh balon. Zapaskamiz ham ikkita bo'ladi. Orqa rissor usulini variantda bo'ladi. Gruzapadyomiz kitobda yozilishi 2 tonna. Eng asosiysi hammasi 26-yil 7-oyda chiqqan. Salonimizga keladigan bo'lsak, mягкий sidenlari bor. Rullarimiz gidravlik elektron bo'ladi. Konditsionerimiz bor, radiolari bor. Undan tashqari yana 2 kishi o'tirsa bemalol bo'ladi. Oldinimiz R15, orqamiz R13 balonlarda bo'ladi. Oldimiz amortizator, orqa rissor. Demak, olish tartibiga keladigan bo'lsak, naqd, kredit va rassrochka. Rassrochkaga boshlang'ich 50% to'lov qilasiz. Qolganini 1 yilga foizsiz, penyasiz o'zingiz nomingizga rasmiylashtirib beramiz. Kreditga keladigan bo'lsangiz, boshlang'ich 63 million so'm to'laysiz. Qolganini 1 yildan 5 yilgacha kredit foiz stavkasi 18% dan 23% gacha o'zingiz xohlagan bankdan yoki o'zimiz banklaringizni ham gaplashib taxlab beramiz. 4 soat, 5 soat ishda mashina o'zingiz nomingizga rasmiylashtirib beramiz. Yanada batafsilroq ma'lumot uchun kommentda plus belgisini qoldiring yoki quyidagi nomerlarga telefon qiling. Barchangizni China Motors Buxoroda kutib qolamiz.